aleksandr grinning alvon yelkanlar qissasi assol ismli qizchaning og'ir va iztirobli hayoti haqida so'zlaydi inson borki orzu umidlar ulkan maqsadlar og'ushida yashaydi biroq ularga erishish uchun harakatning o'zigina kamlik qiladi sabr va ishonch orzular mamlakatining kalitidir assol go'daklik chog'ida onasidan ajrab qoladi otasi esa o'zini qizalog'ining tarbiyasiga bag'ishlaydi uni mo'jizalarga ishonch ruhida o'stiradi bir kuni qizaloq egil ismli keksa ertakchini uchratib qoladi ertakchi qizaloqqa qachonlardir uni so'roqlab alvon yelkali kemada shahzoda kelishini aytadi qizcha ana shu gapga ishonadi va sadoqat bilan o'sha saodatli damlarni kutib yashaydi bu yo'lda qanchadan qancha aziyatlar chekadi boshiga malomat toshlari yog'iladi yo'qchilik dasti qisqalik hamisha ortidan ergashib yuradi ammo u hech qachon taslim bo'lmaydi o'z saodati uchun mehnat qilishdan chekinmaydi u mo'jiza o'z o'zidan kelmasligini uni inson o'z qo'li bilan yaratishi lozimligini anglagan daqiqalardan boshqalarni ham ana shu haqiqatga ishontiradi oradan yillar o'tib ertakchi cholning bashorati ro'yobga chiqadi uffq tomondan suzib kelayotgan alvon yelkanlar ko'zga tashlanadi bir so'z bilan aytganda mazkur asar o'quvchiga ishonch va sadoqat sabrning tagi oltin ekanini assol hayoti misolida spotlight